hayot kechirish faqat o'qib, o'rganib, ishlab, oila qurib yashashdan iborat emas. Umr yaratgan tomonidan insonga, atrofdagilarga va vatanga zarar emas, foyda keltirish uchun berilgan deb tushunaman. Avraam Linkoln. Assalomu alaykum muhtaram va qadrli muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining eng chiroyli jumlalariyla qalbingizdan chuqur joy egallagan, siz yoqtirgan va hamisha yoqtiradigan kanal Turfa Olam. Roligimiz muqaddimasida shunga alohida urg'u bergan bo'lardikki, aniq va ishontirib aytamiz, siz ushbu ma'lumotlarni hech qachon, hech qayerda eshitgan emassiz. Turfa Olam yana tarixning chang bosgan va zaxiralarda qolib chirishga ulgurmagan sahifalarini yana sizga yoritishga harakat qiladi. Demak, boshladik. 1809-yilning 12-fevral kuni Amerikaning Kentucky shtatiga qarashli, endi qurilayotgan Hodgenville shahrida Thomas Lincoln nomli fermer oilasida dunyoga kelgan Avraam Lincoln, yaxshi bilamiz, Amerika Qo'shma Shtatlarining 16-chi prezidenti hisoblanadi. Shuningdek, u Amerikaning shu kungacha hisoblab aytadigan bo'lsak, otib o'ldirilishiga qaramay, eng mashhur prezidentlaridandir. U siyosat olamiga qadam qo'ymasdan oldin advokat bo'lib ishlagan, bu ham sir emas. Endi shu Avraam Linkolnning advokatlik qilgan davrlaridagi eng qiziqarli voqealaridan biri. Illinois shtatida 1843-yilning 16-iyul kuni Lincoln 81 yoshli badavlat erini tasodifan bilmasdan o'ldirib qo'ygan 56 yoshli ayolni himoya qiladi. Sud boshida Avraam haliga ayolga: "Sizni men oqlay olmayman, xonim, sizni dor kutadi", debdi. Xonim bo'lsa: "Nima uchun men sizga pul to'ladim unda? Men uni tasodifan bilmasdan o'ldirib qo'ydim axir. Men qotil emasman", deya baqiribdi. Lincoln bo'lsa unga erini vasiyatini tutqazibdi va ayblanuvchini dorga osishibdi. Eng qizig'i shuki, 81 yoshli badavlat er qoldirgan vasiyatda: "Hamma mol-mulkimni xotinimga qoldiraman. Agar u meni o'ldirgan bo'lsa, barcha davlatim Qo'shma Shtatlar g'aznaxonasi hisobiga o'tadi", degan yozuvlar bor ekan. Bu gaplar Amerika Qo'shma Shtatlarida fuqarolar urushi bo'lib turgan paytda Qo'shma Shtatlar qurolli kuchlari qo'mondoni Willis Grant va prezident Avraam Linkolnning yozishmalaridan olingan. Amerika Qo'shma Shtatlari harbiy qo'shinlari qo'mondoni Willis Grant Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Avraam Linkolnga: "Janobi prezident, janubliklar Kentuckiga chekinishdi, biroq qo'shindagi rangli askarlar orasida haliyam biz haqiqatdan ozod bo'lamizmi yoki konstitutsiyaga bu kiritilmaydimi degan gap so'zlar yuribdi. Bu esa bizni keyingi harakatlarimizni katta xavf ostiga qo'yishi mumkin. Shu masalada shaxsan o'zingiz yordam berishingizni so'rayman." Endi xatga javob. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Avraam Linkolnning qo'mondon Willis Grantga va uning qo'l ostidagi barcha askarlarga: "Men siz va jang qilayotgan safdoshlaringizdan hech kimni yaqindan tanimayman. Men sizlarni ko'rganimda o'zim singari ikki oyoqli nochor va ojiz kimsalarni ko'rganday bo'laman. Amerikaliklarning qoniga ozodlik so'zi sut bilan kirgan degan gaplar esingizdami? Bu gaplar George Washingtonga tegishli. U boshlagan ishni biz yakunlamaymiz, davom ettiramiz xolos. Qullik yaqinda batamom tugaydi va Amerika Qo'shma Shtatlarida hamma bir xil huquqqa ega bo'ladi." Eslatib o'tamiz, ushbu maktub qo'mondon Grant tomonidan butun qo'shinga o'qib eshittirilgan. Bunga esa asosiy sabab Grant qo'shinlari orasida o'sha paytda qora tanlilar juda ko'pchilikni tashkil qilganligidadir. Turfa Olamda qoling, siz umuman eshitmagan yangiliklar hali oldinda.